qanday qilib ish yuritishimiz kerakki, ertaga Jizzax viloyati haqiqatdan namuna bo'lish uchun. Biz katta-katta rejalar qilyapmiz Jizzax viloyati bo'yicha. Viloyatdagi eng muhim ustuvor vazifa bugun investitsiya olib kelish. Investitsiya, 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 yana bir marta investitsiya. Biz sarmoyadorni olib kelishimiz kerak. Sarmoyadorni inontirishimiz kerak, ishontirishimiz kerak. Zaman keldi, endi Jizzaxni ham rivojlantirishimiz kerak. Hayot tarzimizni o'zgartirmas ekanmiz, natija bo'lmaydi. Deputat bilan rayonda rahbarlari, jamoatchiligimiz muhitni to'g'rilab uyg'onmasalaring, hech kim sizlarni uyg'otmaydi. Viloyatning imkoniyati juda katta, lekin bularni qilish kerak. Vaqt soat keldi. Qachon qilamiz bugun qilmasak? Kim qiladi biz qilmasak? Hech kim hech qachon qilmaydi. Har bir daqiqa g'animat. Hokimdan boshlab hamma rahbarlar salgina pastroqqa tushib, odamlarga siz deb ish qilsak, natija bo'ladi. Imkoniyat Jizzax viloyatiga bir marta beriladi. Yo hozir, yo hech qachon. Shuni bilar ekanmiz, o'zgara olamizmi, yo'qmi degan ko'ndalang savol turibdi. Sizlarga bog'liq. Uyg'onaylik. Biz hammamiz belimizni mahkam bog'lab 2019 yil Jizzax yili bo'lish kerak.